Ey do'stim, mo'min, birodarim, o'zingni aldama. O'zingni aldama. Bunaqa ro'zaga Xudoni ko'zi uchib turgani yo'q. Bunaqa ro'za tutgin degani yo'q Parvardigor. Taqvodor bo'lgin deb Xudoy taolo ro'zani farz qildim deyapti. O'zingni aldama. U nafsingga qul bo'lsang, u Allohning aybi emas, u payg'ambarning aybi emas, birodar. San nafsingga qulligingni etib qo'yavergin. San Allohga qulchilikdan ko'ra nafsingga qulchilikni olsa afzal ko'rayotganligingni o'zing insofdan tan olib qo'ygin. Ozgina ro'za tutgansizlar kuni bilan, mana buni yeb olasizlar, mana buni ichib olasizlarda, darrov keyin nos solib turib tilni tagiga tashlaysizlar. Vaholanki ro'za tutuvdinglar sizlar. Bu ro'zani haqqa olib bormoqchisizlar. Bu ro'zani kimga keragi bor? Qani aytinglarchi? Kimga keragi bor? Oranglarda nechta chilimkashlar o'tiribdi, hozir pachkasini siqib o'tiribdi, g'ijimlab. Tezroq duo qilsaydi, bitta tortib olsam edi deb o'tirganinglar bor. Yosh-yosh yigitlar bor oranglarda. Baquvvat baquvvatinglar bor. Shu kungacha ro'za tutmadinglar. O'ylamanglar, bu shunchaki yopildi, qozon yopiqligicha qoldi demanglar. Mana shu 25 kun davomida tutgan, tutmagan ro'zanglar, birodarlar, mana bu suvga o'xshab turib упаковка qilinib tutmagan ro'zanglar har bir kuni sizlarni jahannamiylarga eksport qilinaveradi, boraveradi. Ertaga jahannamda albatta bu o'sha ro'za bilan o'zingizni yoqadi, birodarlar.